가정 이발사 가정인 거지 못 들어오라면 좀 말해 오산 바라 가르게 듣고 나와서 너도 chaqirsangiz bo'lmaydimi yana dumalab yotibsizmi yurishga harakat qilib nimaga chaqirmaysiz sizga og'irligim tushmasin manga nimaga og'irligingiz tushadi chaqirish kerak edi Husan aka qachongacha shunaqa qilmoqchisiz jonimga tegib ketdingiz ba'zi payt mani afsuslantirasiz nogironga tekkanimga Hasan aka to'yib ketdim charchadim qachon tugaydi bu yillaringiz nima bo'ldi tinchlikmi xohlasangiz pulingizni qaytarib beraman man ketaman Qabatchiday ozgina qoldi shundan hammasi tugadi xo'p nima bo'ladi oxir tez orada bilib olasiz nima bilan tugashini uncha ochilib ketsizmi kiyimlaringiz ham o'ziga yomon yarashib qo'ydi rahmat yomon gap ko'rsatasizda ko'ngil olishga allo ha Shahzod qayerga ketib qolding to'yimga ham kelmading dubayga ketib keldingmi ertaga kelasan mayli o'rtog'im Shahzod o'rtog'ingiz yomon qiziqdim ja qiziqayotgan bo'lsangiz ertaga keladi unda bo'lsangiz ko'rasiz